Assalomu alaykum do'stlar. Biz yangi challenge boshladik. Xavfsizlik texnikasi ko'rik oyligi doirasidagi ushbu challenge-ga siz ham faol ishtirok eting. Zero mehnat muhofazasi bu hayot muhofazasidir. Qani, ketdik. Xavfsizlik texnikasi ko'rik oyligi maqsadlarimiz garovidir. Tashkiliy va texnik tadbirlarni bajarmay ishlashga qarshiman. Nosoz va yaroqsiz himoya vositalari ishlarning ashaddiy dushmanidir. Men ish vaqtida himoya kaskasiz ishlamayman. Ishlashga ruxsat. Topshiriqlarni berish vaqtida ortiqcha fikrlarga chalg'imayman. Kuchlanch bor yo'qligini tekshirmaslik o'z joniga qasd qilish demakdir. Yo'l harakati qoidalari va texnika xavfsizligiga rioya qilish burchimdir. Yaroqsiz va sinovdan o'tmagan himoya kamarlaridan foydalanmayman.